Alhamdulillahi Rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Endi bu yerda yana bir masala bor. Bu masala hidoyat va zalolatni Allohning xohishi, irodasiga bog'liqligi. Mana bu borada oyatlar bor. Alloh subhanahu va taolo Fotir surasini 8-oyatida aytadiki: Astaizu billah fa innalloha yudillu man yasha va yahdi man yasha. Ya'ni Alloh taolo xohlagan bandasini adashtiradi, zalolatga qo'yadi va xohlagan bandasini hidoyatlaydi deydi. Ya'ni hidoyat va zalolatni Allohning xohishiga bog'laydi. Yana Ibrohim surasini 4-oyatida Alloh taolo aytadiki: Astaizu billah fayudillullohu man yasha va yahdi man yasha. Alloh xohlagan bandasini zalolat yo'liga qo'yadi, xohlagan bandasini hidoyatlaydi. Yana Alloh subhanahu va taolo Nahl surasini 93-oyat. Astaizu billah valakin yudillu man yasha va yahdi man yasha. Ya'ni Alloh xohlaganini zalolatga, xohlagani hidoyatga boshlaydi. Yana Alloh subhanahu va taolo aytadiki, An'am surasida 125-oyatda: "Faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrah." Faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil Islam wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayiqan harajan ka'annama yas'adu fis sama. Alloh xohlagan kimsani hidoyatga boshlaydi. Qaysi insonda shu hidoyatga boshlashni xohlagan bo'lsa, Alloh uni qalbini islomga ochib qo'yadi. Kimni Alloh adashtirishni xohlagan bo'lsa, uni qalbini islomga, islomni eshitganda, Allohning dinini eshitganda yuragi siqiladigan, qiylanadigan qilib qo'yadi. Xuddi inson tepaga, osmonga ko'tarilayotgan paytda uni yuragi haqqirgani kabi, bezovta bo'lgani kabi. Yana An'am surasini 39-oyatida aytadiki: Astaizu billah man yasha illahu yudlilhu va man yasha yaj'alhu ala siratin mustaqim. Kimni Alloh xohlasa uni adashtiradi, kimniki Alloh xohlasa to'g'ri yo'lga qo'yadi deydi. Bu oyatlarda hidoyat va zalolat Allohning xohishiga bog'lanadi. Ammo bu degani hidoyatni tanlashlikda insonda hech qanday ixtiyori yo'q degani emas. Balki Alloh subhanahu va taoloning xohishi bilan bo'ladi har bir ish deydi. Ya'ni agar Alloh taolo bir insonni hidoyatga yurishligini xohlasa, bu inson Allohni majbur qilib zalolatga yurmaydi. Yoki Alloh subhanahu va taolo masalan hamma insonlarni to'g'ri yo'lga yurishligini xohlaganda edi, ular hammasi to'g'ri yo'lga borar edi. Yoki Alloh taolo hamma insonlarni agar adashishini xohlaganda edi, ularni birortasi to'g'ri yo'lga yurmagan bo'lar edi. Tepada aytib o'tdik, Alloh taologa insonni hidoyatda yurishligi yoki zalolatda yurishligidan na manfaat, na ziyon bor. Shuning uchun inson masalan hidoyat yo'liga yursa, men bu bilan Allohga qanaqadir foyda keltiryapman desa, u xato qiladi. Alloh taolo hech narsaga muhtoj emas. Alloh taolo insonni yaratib, insonlarga payg'ambarlarni yuborib, ularga to'g'ri va noto'g'ri yo'lni ko'rsatdi. Sen agar mana bu to'g'ri yo'ldan borsang jannatga tushasan, bu seni o'zingga foyda, deyapti. Menga emas, deyapti. Sen mana bu noto'g'ri yo'ldan yurgan bo'lsang, sen o'zingga o'zing ziyon qilasan, menga ziyoni yo'q buni, deyapti.
Alloh taoloning xohishi shu yerdaki, Alloh taolo insonni yaratib, to'g'ri yo'lni yuborib, ko'rsatib va noto'g'ri yo'lni ham ko'rsatdi-da, insonga aytdiki, sen dedi ikkala yo'ldan birini tanlab yur dedi. Alloh taolo aytibdiki, men insonni mana shu ikkita yo'ldan bitta yo'lni tanlab yurishligini xohlayman dedi. Alloh taolo aytdiki, va hadaynahun najdayn. Biz insonni ikki yo'lga yetakladik. Ya'ni birisi to'g'ri yo'l, hidoyat yo'li, ikkinchisi zalolat yo'li. Ya'ni inson mana shu ikki yo'ldan birini tanlab yurishligini, shu ikkalasidan bittasini tanlab hayot kechirishligini Alloh xohladi. Shuning uchun inson qaysi yo'lni tanlamasin, bu Allohning irodasi bilan bo'lgan bo'ladi. Agar Alloh xohlamaganda edi, bu zalolat yo'lini ham, hidoyat yo'lini ham yaratmagan bo'lar edi. Hayvonlar kabi insonlarga ixtiyor bermagan bo'lar edi. Hayvonlarda hidoyat, zalolat yo'q. Ularda to'g'ri yo'l, noto'g'ri yo'l, jannatga olib boradigan, do'zaxga olib boradigan yo'l yo'q ular uchun. Buni insonlarga Alloh berdi. Shuni xohlab Alloh berdi shuni. Demak, o'z ixtiyori bilan inson hidoyat yo'lidan ketsa, bu ham Allohning xohishi. Chunki Alloh taolo inson o'z ixtiyori bilan ikkalasidan bittasini tanlashni xohladi. Demak, bir inson hidoyat yo'lini tanlayapti, boshqa inson esa zalolat yo'lini tanlayapti. Ikkalasi ham Allohning irodasi, xohishi bilan bo'lyapti. Ba'zi odamlar o'ylaydiki, Alloh taolo insonlarni faqat to'g'ri yo'ldan borishini xohlaydi. Endi noto'g'ri yo'lni tanlagan odam Allohning xohishiga zid ish tutyapti deb o'ylaydi. Bu mutlaqo noto'g'ri. Hayotda hech kim Allohning xohishiga zid ish tutolmaydi. Bu biz insonmiz, ojizmiz. Farzandimizni to'g'ri yo'ldan borishini xohlaymiz, lekin ular noto'g'ri yo'ldan ketishi mumkin. Farzandimizni solih bo'lib o'sishini xohlaymiz, lekin u bizni qo'limizdan kelmaganligi uchun ba'zi farzandlar noqobil bo'lib qoladi. Bu narsa Allohga xos emas. Allohni hech kim majbur qila olmaydi. Shu ma'noda, demak, adashgan odam adashgan noto'g'ri yo'lni tanlaganligi ham Allohning xohishi bilan bo'lyapti. Chunki Alloh taolo unga xohishni berib, insonga qaysi yo'lni xohlasang shu yo'l bilan yur dedi. Alloh shuni xohladi. Endi yana bir masala, Alloh subhanahu va taolo ba'zi oyatlarda aytadiki, bunaqa bir muayyan odamlar borki, ular hech qachon hidoyatga yurmaydilar deydi. Mana Alloh subhanahu va taolo Baqara surasida aytadiki, Astaizu billah, innallazina kafaru sawa'un alayhim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Khatamallohu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawah wa lahum azabun azim. Kofirlar, ya'ni iymon keltirmagan kofirlar shunday odamlarki, ularga sen oxiratdagi, qiyomat kunidagi azoblarni aytib, ularni ogohlantirasanmi yoki ogohlantirmaysanmi? Ularga ular baribir iymon keltirishmaydi. Alloh taolo ularni qalbi va ularni quloqlariga pechat qo'ygan. Ular go'yoki hech narsani ko'ra olmaydi, Allohni qudratini ko'ra olmaydi, eshitmaydi va ularni ko'zlarida g'ishava, parda bor. Ya'ni parda to'sib qo'ysa, pardani orqasidagini ko'rmaymiz u. Go'yo shunaqa deydi. Va ular uchun qattiq azob bor. Demak, kofirlarda orasida shunaqa odamlar bor ekan-ki, ularni har qancha ularga tushuntirmang, har qancha mo'jizalar ko'rsatilmasin, ular baribir iymon keltirmaydi va ularga qattiq azob bor deyapti. Endi bu oyatni biz shu muayyan kofirlar borki, ular
hidoyatni xohlasa ham hidoyat yo'liga yurolmaydi ekan deb tushunmaymiz. Bu noto'g'ri. Chunki hidoyat yo'lini xohlashsa yurishadi. Hidoyat yo'liga yurishni xohlab turib unga yurolmasa, ya'ni hidoyatga yurishligi, iymonga kelishligi ularda ixtiyorida bo'lmasa, unda Alloh taolo ularni azoblamas edi. Bu yerda ularga azob bor deyapti. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdiki, majbur qilingan odamlardan qalam ko'tarildi deydi. Ya'ni kim bir gunoh qilishlikka majbur qilinsa, u odam gunohkor bo'lmaydi o'sha harom ishni qilsa ham. Bu yerda agar ularni iymon keltirishligi yoki kofir bo'lishligi ularni ixtiyoridan tashqari bo'lganda edi, unda azob bo'lmas edi ularga. Alloh subhanahu va taolo bu oyatda g'oyib ilmidan payg'ambar alayhissalomni boxabar qilyapti. Ya'ni bu insonlarning ichida shundaylari borki, ularga har qancha harakat qilma, ular qabul qilmaydi deydi. Lekin u odamlarni kim ekanligini biz bilmaymiz. Lekin shunday insonlar bor. Buni Alloh taolo biladi. O'sha o'zi bilgan insonlar haqida bizga xabar qilyapti. Yana Alloh subhanahu va taolo mana Mutaffifin surasida aytadiki, Astaizu billah, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Alloh taolo aytadiki, kofirlar balki bu kofirlarning qalblariga qilgan gunohlari, harom ishlari shunday zang bo'lib o'tirib qolgan deydi. Ya'ni ularning qalbi qora. Qalbi qoraligi sababli islomni qabul qila olmaydi degani, ular xohlasa ham qabul qila olmaydi degani emas. Bu yerda shunday odamlar borki, ular harom ishlarda, gunoh ishlarda qilaverib ana shunga o'rganib ko'nikib ketganki, endi ular o'sha gunohlarini tark etishlikni xohlashmaydi. Ya'ni mana bu oyatlarda Alloh taolo ularni qalbiga pechat qo'ydi degani, Alloh taolo ularni qalbini yopib qo'ygan, shuning uchun ular xohlasa ham islomni qabul qilmaydi degan ma'no emas. Balki bu Alloh taolo ularni umrini oxirigacha ham yashasa ham ular haq yo'lni tanlay olmasligini shunday ifoda qilyapti. Ya'ni tanlamaydilar ular. Umrini oxirigacha shu dunyoni o'ylab, dunyoni deb yashaydi. Oxiratni hayoliga keltirishmaydi ular. Va bu ularni ixtiyori bilan bo'lyapti. Shuning uchun ularga azob bor deydi. Endi yana bir turdagi odamlar bor. Alloh taolo bu insonlar hidoyatga yurmasligini aytadi. Ana Alloh subhanahu va taolo Baqara surasida aytadiki, Astaizu billah, vallohu la yahdil qawmaz zolimin. Alloh zolim kishilarni hidoyatga boshlamaydi. Yana Moida surasida Alloh aytadiki, Astaizu billah, vallohu la yahdil qawmal fasiqin. Alloh fosiq, ya'ni gunoh, doim shu gunohning ichida yuradigan kishilarni to'g'ri yo'lga qo'ymaydi deydi. Yana mana Baqara surasida Alloh aytadiki, vallohu la yahdil qawmal kafirin. Alloh kofir bo'lgan, iymonga kelmagan kishilarni hidoyatga boshlamaydi. Yana Alloh aytadiki, G'ofir surasida, Astaizu billah, innalloha la yahdi man huwa musrifun kazzab. Alloh aytadiki, Alloh kazzob bo'lgan, ya'ni yolg'onchi, aldamchi, aferist va harom narsalarga pullarini sarflab, harom narsalarda avj oldiradigan, rivojlantirishga, haromda rivojlantirishlikka qiziqib shunga pul sarflaydigan kishilarni Alloh hidoyat yo'liga qo'ymaydi deydi. Mana bu oyatlarda bu kishilarni Alloh to'g'ri yo'lga boshlamaydi degani, ya'ni ular xohlasa ham bu to'g'ri yo'lga yurmaydi degani emas. Alloh ularni majburan adashtiradi degani emas bu. Balki modomiki ular mana shu sifatlarga ega ekan, zulm, fosiqlik, gunohlarga mukkasidan ketishlik, haqni tan olmaslik, yolg'onchilik, aferistlik,
mana bu sifatlar modomiki ularda bor ekan, bu sifatlar bo'la turib ular hidoyat yo'liga yura olmaydi. Hidoyatga zid sifatlar ular. Ular mana shu sifatlarni tashlashi kerak. Hidoyatda deyishimiz uchun mana bu sifatlarni ular tashlashi kerak. Modomiki ular bu sifatlarni o'zgartirishni xohlamas ekanlar, bu sifatlarni tashlamas ekanlar, ular hidoyatda degan sifatga ega bo'lmaydi. Ya'ni masalan, misol uchun bir inson top-toza, ozoda bo'lishlikni xohlasa-yu, lekin kiyimidagi najaslarni, loy shunaqa narsalarni yuvmasa, tozalamasa, unda har qancha u xohlamasin hidoyatda bo'lishlikni, ya'ni toza, pokiza bo'lishlikni har qancha xohlamasin, uni usti kiyimlari najosatda bo'lsa, u pokiza bo'lmaydi. Modomiki o'sha kiyimidagi najosatdan voz kechgunga qadar. Xuddi shuni singari inson mana bu zulm, gunoh, kofirlik, kazzoblik, yolg'onchilik, aferistlik kabi sifatlarga ega ekan, bu sifatlar hidoyat degan so'zga zid va ular hidoyatda bo'la olmaydi. Endi bu sifatlarni o'zgartirish esa ularda ixtiyoridagi narsa. Demak, hidoyatga yurishligi ham ularda ixtiyoridagi narsa. Endi birodarlar, mana bu hidoyat va zalolat mavzusi aqidaga taalluqli bo'lgan, islom aqidasiga kiradigan mavzu. Bu mavzu tiniq bo'lmasa, tushunarli bo'lmasa, buni insonni hayotida shariat hukmlariga rioya qilishligiga katta ta'siri bor. Yuqorida aytganimizdek, ko'pchilik musulmon birodarlarimiz hidoyat yo'liga yurishlikni, islomga amal qilib, gunoh qilmasdan jannatga kirishlikni xohlashadi, lekin ba'zi bir o'sha noto'g'ri tushunchalar orqali kutishadiki, bir kun kelib Alloh taolo ularni o'zgartirib qo'yadi-yu, shun bilan ular gunohlarni xohlamaydigan bo'lib qoladi deb o'ylashadi. Yo'q birodarlar, Alloh taolo bu yerda to'g'ri yo'lga yurish, noto'g'ri yo'lga yurish sizlarni, bizni, insonlarni o'zimizga bog'liq deyapti. Agar insonlar o'zi to'g'ri yo'lni tanlamas ekan, mana bunga harakat qilmas ekan, Alloh ularni majburlab hidoyatga boshlamaydi yoki majburlab ularni adashtirib qo'ymaydi. Siz bilan biz shuni yaxshi bilishimiz kerakki, biz o'zimiz ana shu haromlarni yomon ko'rib, haromga olib boradigan yo'llardan qochib, haromga targ'ib qiladigan shaytondan va uni do'stlaridan qochishimiz, uzoqda yurishimiz va o'sha haromga yetaklaydigan do'stlardan voz kechishimiz zarur. Mana bu bizni harakatimiz to'g'ri yo'lga yurishlikka bo'lgan. Va biz Allohga duo qilib, ana shu masalalarni hal qilish kerak, ya'ni haromga sizni yetaklaydigan do'stlardan voz kechish kerak. Bu sizni birinchi qadamingiz bo'ladi hidoyat yo'liga bo'lgan. Va Alloh va Rasuli ko'rsatgan yo'ldan borishlikka intilish kerak. Dinimizni o'rganishimiz kerak. Nima jannatga olib boradi, nima do'zaxga olib boradi, mana bularni bilishimiz kerak. Mana bu bizni ixtiyorimizdagi narsa. Demak, hidoyat Alloh boshlagan yo'l va unga yurish. Zalolat esa Alloh boshlagan yo'ldan boshqa yo'lga yurish va gunoh, Alloh man qilgan narsalarni qilish. Bu esa har bir insonni qo'lida, inson o'zi bunga harakat qilish kerak. Shuning uchun Alloh subhanahu va taolo shu hidoyat yo'liga yurishga harakat qilib shuni qilmagan insonlarga o'zlaringga yomonlik qilishyapsan, o'zlaring aybdor deb ularga azobda aytayapti. Bu juda muhim masala. Biz boshqalarni aybdor qilmasligimiz kerak. Ba'zilar o'zini ota-onasini yoki oilasini, bola-chaqasini peshvo qiladi. Ya'ni bularni bahona qilib Allohning hukmlaridan qochadi. U biz yaxshi bilamizki, rizqni Alloh beradi. To'g'ri yo'lga boshlash, to'g'ri yo'lda yurish, yurmaslik insonni o'ziga bog'liq.
har qanday vaqt agar siz to'g'ri yo'lni xohlayman desangiz, Alloh taolo sizga imkoniyat yaratib beradi. Alloh taolo sizga to'g'ri yo'lni, islomni, Allohning ko'rsatgan yo'lini tushuntirib beradigan, sizga o'rgatadigan, ko'rsatadigan kishilarni sizga ro'para qiladi. Agar bunga siz intilsangiz, agar siz gunohni xohlasangiz, sizni Alloh taolo gunohni xohlasangiz shu gunohni qilishligingizga odamlarni tayyorlab qo'yadi. O'zi keladi odamlar siz oldingizga taklifi bilan. Ya'ni bevosita shu haromni tanlash, xohlash sizni o'zingizdan va unga yurish, o'sha ishni qilish sizni o'zingizdan. Agar xohlamasangiz, hech kim sizni majbur qila olmaydi. Hatto shayton ham majbur qila olmaydi. Hammamizni Alloh taolo zalolatdan saqlasin, hidoyatga yurishligimizga Alloh bizga imkoniyat bersin. Alloh taolo gunohlarimizni mag'firat qilsin. Alloh taolo qiyomatda yuzimizni yorug' qilsinki, boshqa aybdorlarni istamaydigan qilsin Alloh. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.